Shirinliklar mamlakati Obakining sarguzashti Koli, bu yakka bora olishingiz sholmayman. Axir juda ham uzoq-ku. Oyi, yuzimni 5-chi marta yuvishingiz. Shundoq ham kech qolyapman. Meni bolam hammadan chiroyli bo'lsin deyman-da. Bu odatiy kunmas axir. Ha, bilaman. Uni shirinliklar bayrami deyishadi. Shoshma, bo'yinbog' qilib qo'ysammikan? Oyijon, bo'ldi endi. Birpas qimirilmay turgin. Axir senga katta mas'uliyat yuklatilyapti. Mana buni qasrga yetkazishing kerak. Rostanmi? Men oboraman. Albatta. Shirinliklar bayramiga hamma o'z shirinligini taqdim etishi kerak. Aytganday, bu shirinlik juda yopishqoq bo'ladi. Qani seni bir ko'raychi? Mana. Meni jasur o'g'lim yo'lga tayyor. Nima qilish kerakligi esingdami? O'g'lim? Ha, sovg'ani qasrga olib borishim kerak. Xotirjam bo'ling, oyijon. Hammasini siz aytganday bajaraman. Eplay olarmikansan? Mendan ko'ngliz to'q bo'lsin. Yonimda yo'l ko'rsatuvchi xaritam bor. Topshiriqni albatta uddalayman. Jim, agar adashib nima qilishni bilmay qolsang, miyam ishlataman. Yo'q, avval qalbingga quloq sol. Sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Yaxshi bor, Jimmy. Yo'ling bexatar bo'lsin. Yo'ling bexatar bo'lsin. Ehtiyot bo'l. Ha, ehtiyot bo'laman. Yetib keldikmi? Nima qasrni ko'rmayapsizlarmi? Qo'yil. Namuncha og'ir bo'lmasa. Shoshma, yaramas. Men Malika Lolliman. Shirinliklar mamlakatidagi eng zo'r akrobatman. Lolli, necha marta aytganman, sehrli tayoqchangga ehtiyot bo'ling deb. Ha, esimda, 100 marta aytgansiz. Kechirasiz, dadajon, men ketdim. Lolli, shoshma. Yonimga kel.
Sende gapim bor. Bereka qizim. Qulog'im sizda dadajon. Bugun eng yaxshi shirinlik aniqlanishi kerak. Buning uchun shirinliklar bayramini uyushtiramiz. Bugun shu bayramda asosiy vazifani sen bajarasan. Shirin doirani markazida bugun sen turasan degan qarorga keldim. Dada, chindan ham o'sha yerda turishimni xohlaysizmi? Albatta, shirinliklar mamlakatimizning turli burchaklaridan keltiriladi. Har kim o'z shirinligini namoyish etadi. Lolli, gapimni eshityapsanmi? Ha, hamma o'z shirinligini namoyish etadi. To'g'ri. Keyin kerakli paytda ajoyib bir hodisa yuz beradi. Sen sehrli tayoqchang bilan Lolli. Qara, sehrli tayoqcha. Dada. Men shunchaki tegirmonni aylanishini ko'rmoqchi edim. Yes. Meni afv eting, janob oliylari. Azizam, shunaqa ham bo'ladimi? Hozir o'yin kulgini vaqti emas. Taxt vorisini ishimi shu. Asosiy vazifang shu yerda bo'lib, eng yaxshi shirinlik turini aniqlashing kerak. Hammasi oltita bo'lish kerak. Yo'q, endi 5 ta bo'ladi. Sehrli tayoqchang esingdan chiqmasin. Bu vazifani uddalaysan deb umid qilaman. Albatta. Ha, yana ko'ngilsizliklardan narroq yurgin. Xo'p bo'ladi. Keldilaringmi? Osh, dangasalar, menga nima olib keldilaring? A? Nima? Malika bayram qirolichasi bo'lar ekanmi? Bu yaxshi xabar. Ajoyib. Sehrli tayoqchani olib keldinglarmi? Bu nima degan gap? Gapimni eshitlaring. Men Lord Dekuch Ozman. Menga o'sha sehrli tayoqcha kerak. Hoziroq qarsirga qaytib, uni olib kelinglar. Usiz qaytmalaring. Bayram tez orada boshlanadi. Sehrli tayoqcha hali ham qo'limda emas. Agar niyatim amalga oshsa, qirollik uchun bu katta zarba bo'ladi. Namuchi issiq bo'lmasa. Qani ko'raylikchi. Men rangli yo'lkada ketyapman. To'g'ri, mana o'sha yo'lka. Eskini yo'lka chiqib qolyapman-ku. Shoshilish kerak. Negadir sovuq qotib ketyapman. Qiziq, qayoqqa kelib qoldim? Bu qishki o'rmon bo'lsa kerak. Iya, mana bu nima bo'ldi? Voy, erib ketarkan-ku. Huh?
Men janob Minman. Shunchaki men deb chaqirishing mumkin. And sen isming nima? Jim. Jim. Judayam yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Qanaychi, shirinliklar bayramiga ketyapsanmi, a? Sen qayerdan bilding? Shunday ajoyib kunda boshqa qayerga ham borish mumkin. Men ham o'sha yoqqa ketyapman. Kel, birga boramiz. Men haligi. Bo'pti endi. Pushaymon bo'lmaysan. Hozir xastachamni topib olay. Janob Min, men kech qolyapman. Shoshmasang-chi endi. Hozir topaman. Ah, mana ekan. Xo'sh, meni hisobimga ko'ra, biz u yoqqa yurishimiz kerak, keyin. Hoy! Jim, qayerdaligimizni unutma. Biz shirinliklar mamlakatidamiz. Shuning uchun xursandchilik qilishimiz kerak. Try something new. It's so good for you. 'Cause you got to have fun. Be wild and free. Stay loose like me. You got to have fun. I'm in such a hurry. Nima qara? Nima deyotganingni tushunmayapman. Keyin juda ham shoshib turibman. Sen ham jo'r bo'l, Jim. Wow, I got to have fun. Whoop. Jump high, bend low, and now say now. Borofio, you got to have fun. You'll feel as good as gumdrops when you get up, it's rainy. Fun is your custard sun when days are gloomy and rainy. You'll reach that castle soon as sure as candy is caney. Oh, yeah. But keep this thought, you gotta have fun. And we will. Jeb, you also got to have fun. You'll feel as good as gumdrops when you get a bit silly. Fun is your custard sun when days are gloomy and rainy. I'll reach that castle soon as sure as candy is keeny. Oh yeah, but I'll keep this thought. You oughta gotta have fun. I oughta gotta have fun. We oughta gotta have fun. We oughta gotta have fun. We oughta gotta have fun. So long. Ko'rishguncha xayr. Xayr. Xo'sh, nima deysan? Balki haqdirsan. Sherigim bo'lsa zerikmasman. Ajoyib qaror. Jim, ketdik bo'lmasam. We oughta gotta have fun. That's it. We oughta gotta have fun. We oughta gotta have fun. Xullas, shunday qilib, kallamni muzqaymoqdan tortib olganman. Voy, ikkinchi durdona ham tushdi. Endi to'rtta qoldi. Shoshilmasak bo'lmaydi. Bo'la qol. Xo'p, mayli. Bundan ham kattaroq qadam tashlay olasan o'zi. O'zingcha aqlli gap aytdim demoqchimisan? Iya. Bu nima? Bu Jolly. Sakrashiga bir qara. Rosa mazza bo'lsa kerak, a? Yo'q, unday qilma. Janob Min. Janob deyish shart emas. Min deb chaqirsang bo'ladi. Bo'ptimi? Bunaqa rohat dunyoda yo'q. Jim, gapimga ishonaver. Oh, mazza! Qoyil! Nima qilyapsizlar? O'zing ko'rmayapsanmi? Odamlar bizga ishonishgan, janob Min. 1, 2, 7 ketdi! O'ynab o'tirishga vaqtim yo'q. Men ketdim. Hoy, Jim! Shoshma, rostdan ham juda ham zo'r ekan. U ham biz bilan bora qolsin. Nima deding, a?
Hali o'zimiz yo'limizni topa olganimiz yo'q-ku. Kech qolishimiz ham mumkin. Xotirjam bo'l. Hammasi joyida bo'ladi. Mana ko'rasan, vaqtida yetib boramiz. Nima? U ham biz bilan birga boradimi? Nima bo'pti? Senga yoqmaydimi? Agar ikki aylanib olsa-chi? Gingerbread man's best. Odamzodning eng yaqin do'sti. Bo'lay agar. Kechagi biz bilan bora qolsin. Qara. U to'rtta yurakcha nishoni bilan taqdirlangan ekan. Mayli, lekin shoshilmasak bo'lmaydi. Haligacha yo'li topganimiz yo'q. Eshitdingmi, Joli? Sen ham biz bilan birga borasan. Hoy, bugun yurasizlarmi o'zi yo'qmi? Qara, Joli tayyor. Lekin meni xassacham sinib qoldi. Endi boshqasi kerak. Men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? Shirinliklar qasri bu tomonda. Lekin o'rmon bu tomonda. Hech qisi yo'q. Hozir kelaman. Ishlatish mumkin emas-ku, lekin kechikyapmiz. Kechiring oyijon. Ozgina suraman. Men qara, ulab qo'ydim. Buni qara, aqlli bola ekansan-u. Qo'lingdagi nima? Buni oyim tayyorlaganlar. Endi shoshilishimiz kerak. Senga nima bo'ldi, singiljon? Hammasi dadamni deb. Bugun sherlik doirasi markazida turar ekanman. Ha. Eshitib juda xursand bo'ldim. Nima? Axir bu juda katta ish-ku. Menga bir qarang, o'zingiz shunday ishni menga ishongan bo'larmidingiz? Lekin dadam ishonibdilar. Nimani o'ylaganlar, hayronman. Bunaqa ish uchun hali kichkinalik qilaman. Sep sehrli tayoqcha. Bu ish qo'lingdan kelishiga ishonadilar. Qo'limdan kelishi mumkinki, lekin juda mas'uliyatli ishda. Dadamni hamma umidi sendan. Bo'pti, bajaraman o'sha ishni. Yaxshi, unda bayramda ko'rishamiz. Dadamni hamma umidi sendan, Lolli. Menimcha ozgina mas'uliyatliroq bo'lishim kerakmi? Balki Kristinaning gapi to'g'ridir. Sehrli tayoqcham. Shoshmanglar. Buyuraman, to'xtang. Sizlarga aytayapman, to'xtang. Jim, qayoqqa ketyapsan? Men belgida ko'rsatilgan tomonga ketyapman. Qasr bu tomonda ekan. Men yaqinroq yo'lni bilaman. Nimalar deyapsan o'zi? Qasr, mana bu pechak o'tlar orqasida. To'g'ri aytibsan, ana ko'rinib turibdi. Nima qilishga ham hayronman. Menga qara, ikkita durdona tushib bo'ldi, ikkita qoldi. Shoshilishimiz kerak. Shuning uchun ham yaqin yo'ldan yurishimiz kerak. Hayron bo'lib turibman. Qorong'iroqqa. Men qorong'idan qo'rqmayman. To'g'ri, ko'zing yumsang, qop-qorong'i bo'ladi-da. Rostdan ham, o'sha qasrga borishni xohlaysanmi, a? Ha, xohlayman. Unda olg'a.
Vakt ketyapti. Soat chiqilyapti. Yaxshisi ulardan maslahat so'rayman. Umuman olganda, qorong'ida yurish yomon emas ekan. Biroz qo'rqinchliligini e'tiborga olmaganda. Sal yorug' bo'lsa yomon bo'lmasdi. Rostdan qorong'idan qo'rqmaysanmi? Yo'q, asla qo'rqmayman. Jim, qara. U kim bo'ldi? U Lord Lockridge. Nima qilayotgan ekan? U yana nimasi bo'ldi? Xayriyat, endi u meniki bo'ldi. Rejamni amalga oshirish vaqti keldi. Qana, o'sib chiqinglarchi. For everyone but me. For licorice is all but banned when loved is what it should be. This place is run by everyday sweets. I find it awfully strange. But don't you pout, you'll soon find out it's all about to change. Quiet! As all who know me might suppose, I've hatched a tasty plot. A licorice that grows and grows until there's more than a lot. I place it in the circle sweet and watch it quickly rise. And soon my chewy sticky goo will reach into the skies. Licorice here, licorice there, far as you can see. The smell of licorice in the air. Yummy, yummy, yummy. So licorice, licorice everywhere, soon they'll understand. Life would be so great, so grand here in licorice land. Chocolate pops and strawberry shakes will be against the law. Only licorice birthday cakes, oh yeah. Licorice treats will fill the streets, a glorious display. The world will seem a licorice dream. And we will scream, hooray! Licorice here, licorice there, far as you can see. The smell of licorice in the air. Yummy, yummy, yummy. So licorice, licorice everywhere, soon they'll understand. Life will be so great, so grand here in licorice land. I will rule from a castle with a pool. I'll look great on my licorice estate. Have a throne of my own, a licorice crown upon my head. I'll even wear it to bed. Licorice here, licorice there, far as you can see. The smell of licorice in the air. Yummy, yummy, yummy. So licorice, licorice everywhere, soon they'll understand. Things have been sublime. Sublime. Life will be utterly grand here in licorice land. Axir u butun mamlakatni bosib olmoqchi-ku. Nima? Endi nima qilamiz? Nima qilamiz? Qirolni ogohlantirishimiz kerak. Lekin bu yer juda ham qorong'u-ku. Diqqat, shoshiling chaqiriq. Qoida buzuvchilar aniqlandi. Vaqt borida. Qochib qoldik.
ayg'oqchilar. Ularni darhol qo'lga olinglar. Tezroqchim, ular bizga yetib olishyapti. Biroq nima qilsang-chi? Bizni qutqarding. Jim, o'zi ham zo'r yugurar ekansan-da. Qo'yir senga. Ey xudo. Agar mana buni qirolga olib borib, ana bu yaramas butun qirollikni bosib olmoqchiligini aytmasak, keyin dahshat bo'ladi-ku. Ha, halokat bo'ladi. Tasavvur qilyapsanmi? Xuddi pechak o'rmonga o'xshab-a? Ha, shirinliklardan asar ham qolmaydi. Keyin bayram ham bo'lmaydi. Jim, Jim, bo'ldi-da endi. Mana ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani edi, sen aytganday bo'lsa. Ketdik, haligacha yo'lga chiqmadik. Qasrga tezroq yetib borish kerak. Bo'la qol. Bu inson baland bo'lganda tezroq yurarmiding? Ustimdan kulma. Hazillashdim. Shundoq ham balandsan. Buvijon, buvijon. Ey xudo. Loli, nima bo'ldi? Buncha hayajondasan. Sehrli tayog'imni yo'qotib qo'ydim. U shirinliklar bayramiga kerak edi. Dadam menga uni ishongandilar. Senga aytsam, rosa joyini topib ketsan. Xo'sh, men qayoqqa keldik? Ishonchim komil emas-u, lekin ana uyga kirib so'rab ko'ramiz. Voy. Iya, mehmonlar kelib qoptimi? Ketdik. Ey xudo, shu yo'lagimni biram yaxshi ko'ramanki, undan chiqish o'z emas. Ahvolingizga qaraganda yopishib qolganga o'xshaysizlar. U nima o'zi? Juda ham yopishib qoldi ekan. Bu qiyom qo'shilgan 100%li yer yong'oq moyi. To'g'rimi, Loli? Hey, Loli. Siz malika Lolimisiz? Xayrli kun, hazrati oliyalari. Men janob men. Bu janob Jim. Bu esa Joe. Juda ham xursandman. Buvijon, sehrli tayoqcham nima bo'ladi endi? Kechirasiz, zot oliyalari. Sehrli tayoqchangiz hozir Lord Lokrujni qo'lida. U butun mamlakatni bosmoqchi. Ey xudo, agar u shirin doirani markaziga yetkudek bo'lsa, hammasi tamom bo'ladi. Ey xudoyim. Doira markazda men turishim kerak. Bu meni vazifam. Rostanmi? Haligi bu bayramga men javobgarman. Sehrli tayoqchamsiz. Nima qilaman endi? Biron bir chorasi bordir, ha? Balki meni tentak deb o'ylarsiz, lekin bitta rejam bor. To'g'risini aytsam, sizlarni shu yerdaligingizni o'zi katta gap. Ishonaveringlar. When the sticky problem tries and tries to drive you nuts, sometimes you get sad and blue, no ifs or ands or buts.
Sure, you've got a problem, but good gracious, dearie me. Nothing is as bad as you imagine it to be. Why don't forget you've made a start. I know you'll keep on going with joy and hope and heart. If you should fall, don't fret, dear friend. Get up and keep on going, and you'll make it in the end. Every sweet adventure has at least one stormy day. Skies grow dark as almond bark, it's hard to find your way. A mean old storm can give you, gosh, a dickens of a fright. But farther down the rainbow road, you're sure to see the light. And don't forget, you've made a start. I know you'll keep on going with joy and hope and heart. If you should fall, don't fret, dear friend. Get up and keep on going, and you'll make it in the end. Take one step, oh, there's two. Oh, gee, there's three. Or was it four? Well, either way, you're farther than you've ever been before. Time to solve your problem, 'cause you've got a lot at stake. My, oh, me, it might not be a piece of walnut cake. Keep on skipping down the road each time you think you're through. You'll be smiling in a while, so have a ball, yahoo! And don't forget, you made a start. I know you'll keep on going with joy and hope and heart. If you should fall, don't fret, dear friends. Get up and keep on going, and you'll make it in the end. Get up and keep on going, and you'll make it in the end. She's right. Yaptılar. Bu iş kolumuzdan keladi. G'orga kirib, sehrli tayoqchani qo'lga kiritishimiz mumkin. Toppa to'g'ri. Qo'limizdan keladi. Voy. Hey, menda esa bitta reja bor. Okay. Qanaycha quloqimiz senda. Xo'sh, tutdinglarmi? Yaxshi, juda yaxshi. Ayg'oqchilarni tutolmagan bo'lsak ham, sehrli tayoqcha meni qo'limda. Shirinliklar qasriga. Qani olg'a. Ey xudo. Bu qiz hayotda qoldi ekan-a. Kechirasan, singlingni ko'rmadingmi? Xavotir olmang dedi. Loli hammasini uddalaydi. Qasrga aylanib chiqdim, lekin uni topa olmadim. Hammasi tugadi. Qani ish yoqmaslar, chaqirroq. Tezroq o'sha qasrga yetib boraylik. Negadir qasrga olib boradigan bu yo'lakni eslay olmayapman. Xo'sh, lapashanglar. Qani, ko'rsatilgan tomonga qarab buriling. Voplading, Joel. Endi esa qasr tomonga olg'a. Ketdik. Chaqqaroq harakat qillaring, ish yoqmaslar. Hmm.
Xo'sh, qayoqqa yetib keldik? Ana u qanaqa uycha bo'ldi? Ha, bolalar ermagi shekilli. Oy, qayerdasizlar? Yordam beringlar. Yopishib qoldim. Sehrli tayoqchani osonlikcha o'g'irlab olaman deb o'ylaganmiding? Xayriyat, o'zimga qaytib keldi. Jim aytgandek, to'g'ri yo'lakdan olg'a. To'ppa to'g'ri. Endi sehrli tayoqcha qo'limizda. Sizlar yo'lingdan qolmanglar. Dushman mag'lub bo'ldi. Qochganlar ham bo'ldi. Qo'rqma, Lolli. Mana bu aravada bir zumda ularga yetib olamiz. Qani ketdik. Agar shoshilsak, bayramga ulgurishimiz mumkin. Qani bolalar, chaqirroq. Deyarli yetib keldik. Atiga birgina durdona qoldi. Shoshilishimiz kerak. Xavotir olmang, men yaqin yo'lni bilaman. Mana bu tomonga yurishimiz kerak. O'tgan safar ham bilaman degandik. Mayli bo'pti. Here it is. Mana, o'sha men aytgan shokoladli ko'l. Yo'l qani? Yo'l qani deyapman. Sen aytgan yaqin yo'l buzilgan ekan-ku. Bir amallab nariga betga o'tishimiz kerak. Sizda qanotlaringiz bor-ku, zot oliyalari. Ha, to'g'ri. Bu aslo qiyin emas. Sehrli tayoqcha kerak. Hech qachon. Jim, unga osilib ol. Qo'lingni uzata qolsang-chi. Malika, o'zingiz qochib ketavering. Bizdan xavotir olmang. Tezroq bo'ling. Qasrga vaqtida yetib borishingiz kerak. Bu kim bo'ldi? Xo'sh, bolalar. Ahvollaringga maymunlar yig'lab. Buni qaranglar. Qirolni sehrli tayoqchasi shunchaki yerda yotsa-ya, darhol olish kerak. U yana sehrli tayoqchani olib qo'yadi.
Baya, yodimdan ko'tarlay debdi. Bu yerda shokoladdan boshqa narsa ham bor. Bahaybat mahluq. Bu nima? Botqoqdan chiqayotgan gazmi? Cho'milishni mazza qilib davom ettiraveringlar. Men qasrga ketdim. Ko'rishguncha azizlarim. Meni kutib qoldinglarmi? Xudo, bu yerdan tezroq chiqishimiz kerak. Lekin qanday qilib chiqamiz? Jim, yaqinlashma unga. O hech kimga yomonlik qilgisi yo'q. U shunchaki meni quchoqlamoqchi. Kelinglar bolalar, uni quchoqlaymiz. Menga qara, seni nima deb chaqirishni ham bilmayman. Lekin biz tezroq qirol qasriga borishimiz kerak. Agar bizga yordam bersang, sendan minnatdor bo'lardik. Kechirasan. Qo'rqinchliroq bo'lsang ham, bizga yordam berding. Katta rahmat. Men tezroq bo'l. Hozir ketyapman. Bu hayotimdagi eng ajoyib lahza. Shirinlik bayrami to'xtatilib, hamma yoqni pechak o't bosadi. Hamma yoqni qoplaydi. Stoy, masarabos, tomoshani bas qil. Qani, kelinglar sanaymiz. Oxirgi soniyalar. Tayyormisizlar? Meni qo'rqitmoqchi bo'ldinglarmi? Tentaklar. Qani, bir adabini berib qo'ylaringcha. Ucha olishing esingdan chiqmadimi? Oldim! Yana meniki bo'ldi. Ha-ha!
Ana, ularni bir chalpak qilib tashlanglar. Thank you. Rahmat. Bites. Qo'riqchilar, joyinglarni egallanglar. Sizlarni qironingiz endi men bo'laman. Yo'q, bo'lish mumkin emas. Biz qotib qola olmaymiz. Qotib qolmaslik. Nega oldi Roysinga kelmadi? Hech kim meni to'xtata olmaydi. Ey yo'q. Deyarli hech narsa qolmabdi-ku. Meni kechiring, oyijon. Hoy! Orqangga o'girilib qaragin. Yolg'on gaplaringga uchalgan ahmoq yo'q. Rahmat do'stim. Qo'y bo'l meni, yorilib o'lgur. Tezroq bo'linglar. Vaqt tig'iz. Hammangiz sovg'alaringizni olib keling. Sovg'alaringiz bir-biridan ajoyib. Lekin bitta yetishmayapti. Kim? Meni hech narsam qolmadi. Xuddi shu narsadan qo'rqqandim. Jim, agar qalbingga quloq solib eshitmaganingda, hammasi tamom bo'lardi. Ana shunaqa. Ha, lekin sovg'a qiladigan hech narsam qolmadi-da. Bu yolg'iz bo'libdi-ku. Sovg'a qiladigan hech narsang qolmabdi. Endi bayram ham bo'lmaydi. Ming afsus. Jim. Jim. Sen o'zing sovg'asan. Agar sen bo'lmaganingda bu bayram ham bo'lmasdi. Bu yigitcha aslida kim ekanligimizni isbotladi. Bolalar, sizlar o'zingiz shirinlikni o'zisiz. Buni qarang, ajoyib-ku. Qoyin. Wow.
jinursan, hamma yoqni shirinlik bosib ketdi. Understand, life is dandy in Candyland, and everyone's invited. These sweet adventures, a dream come true in a land full of sparkle and song. It will seem even sweeter if you come too. Come along, come along, come along. Join us for a sweet adventure. Join us for a sweet adventure. Oy, John, make them. İcraçı prodüser Карл Монрой. Сценарий муалифләре Джанна Кинг Каличман ва Джеймон Меган. Фильм Яшьләр телерадиоканалында үзбек телеге огырылды.